Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Oliy sudda tozalash boshlangani aytilmoqda. Putinning O'zbekistonga tashrifiga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Ortiqxo'jayev 10 ming talabaning muammosini yechish yo'lini aytdi. Ruslar 6 oy oldin egallagan shahar ozod qilindi. Zelenskiy O'zgidromet O'zbekistonga salqin havo oqimi kirib kelayotganini ma'lum qildi. Ayollar ovozini o'xshatib odamlarni aldagan erkak toza shallaq chiqdi. Erdo'g'on Putinga iltimos bilan chiqdi. U nima xohlayapti? Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent, Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirsk yo'nalishlarida avtobus va mikroavtobus qatnovlari yo'lga qo'yildi. Isroiljon Ziyodaxon. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz ekraningiz pastida joylashgan. Ruslar 6 oy oldin egallagan shahar ozod qilindi. Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 8 sentyabr kuni Xarkov viloyatidagi Balaklyev Rossiya harbiylaridan ozod qilinganini tasdiqladi. Bu haqda u Telegramda ukrainalik harbiylar shahar uzra Ukraina bayrog'ini ko'tarayotgani aks etgan videoni joylash orqali ma'lum qildi. Hammasi o'z o'rnida. Bayroq erkin Ukraina osmon ostidagi erkin Ukraina shahrida, deydi u. Videoda harbiylar soat 16:00 holatiga ko'ra Balaklyev Ukraina nazorati ostida bo'lganini va dushman chekinganini aytgan. Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov Balaklyev qo'ldan ketganiga izoh berishdan qochgan va mudofaa vazirligiga murojaat qilishlarini so'ragan. Maxsus harbiy operatsiyaning borishiga kelsak, bu masalada mening hamkasbim, Rossiya mudofaa vazirligining rasmiy vakili Igor Konishnikovga murojaat qiling, degan Peskov. Bundan tashqari Kreml matbuot kotibi Rossiya prezidenti ma'muriyati sodir bo'layotgan voqealardan xavotirdami, degan savoliga javob bermagan va jurnalistlarga Rossiya mudofaa vazirligi bilan bog'lanishni maslahat bergan. Oliy sudda tozalash boshlangani aytilmoqda. Oliy sud Markaziy mahkamasining turli lavozimlarida ishlovchi 21 xodim vazifasidan ozod etildi. Ularning ayrimlari bilan mehnat shartnomasi bekor qilingan bo'lsa, ayrimlari quyi tizimga tushirilgan. Kun.uz nashri xabariga ko'ra, Oliy mahkamaning murojaatlar bilan ishlash boshqarmasi xodimlari yopasiga ishdan chetlatilib, tarkib to'liq yangilangan. Tegishli hay'at sudyalari bo'yicha ham rokirovkalar amalga oshirilmoqda. Oliy sud 3 sudyasidan ishdan bo'shash to'g'risida ariza olgan. Xabarlarga ko'ra, yaqin vaqt ichida boshqarma boshliqlari ham o'zgarishi mumkin. Oliy sudda kadrlar bo'yicha tozalash tadbirlari rais o'zgarishi ortidan amalga oshirilmoqda. Joriy yil 10-avgust kuni prezident maslahatchisi Baxtiyor Islomov Oliy sud raisi lavozimiga tasdiqlangan. 2017-yildan buyon Oliy mahkamaga raislik qilib kelayotgan Qosimjon Komilov konstitutsiyaviy sudga o'tkazilgan. Prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqov yangi raisni jamoaga tanishtiruv tadbirida sud organlariga nisbatan aholi e'tirozlari haddan ziyod ko'payib ketayotganini aytgan. Putinning O'zbekistonga tashrifiga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning O'zbekistonga tashrifiga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Bu haqda Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov xabar berdi. Bu juda muhim tashrif bo'ladi. Bu Shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti va Rossiya-O'zbekiston oliy darajadagi ikki tomonlama aloqalar va sammit ishtirokchilari bilan qator ikki tomonlama muloqotlar, shuningdek, bir qator boshqa uchrashuvlar va tadbirlar, dedi Peskov. Erdo'g'on Putinga iltimos bilan chiqdi. U nima xohlayapti? Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan gaz narxi haqida gaplashgan va gaz sotib olishda chegirma bo'lishiga umid qilmoqda. Bu haqda Bloomberg yozmoqda. Putin bilan gaz narxini muhokama qildim. Chegirmaga ega bo'laman degan umiddaman, deya Turkiya rahbarining so'zlarini keltirgan agentlik. Erdo'g'onning qo'shimcha qilishicha, hozirgi energetik vaziyat fonida kelayotgan qish Yevropa uchun oson bo'lmaydi. Bu katta moliyaviy xarajatlarga duch keladi. Ortiqxo'jayev 10 ming talabaning muammosini yechish yo'lini aytdi. Toshkentning Yangi hayot tumanida bir haftada davlat xususiy sheriklik shartlari asosida 10 ming o'rinli talabalar turar joyi tashkil etiladi. Bu haqda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev 9 sentyabr kuni sektor rahbarlari, oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri hamda poytaxtdagi oliy ta'lim muassasalari rektorlari ishtirokidagi yig'ilishida aytib o'tdi. Yig'ilishda bugungi kunda dolzarb masala bo'lib turgan talabalarni turar joy bilan ta'minlash, ular uchun yotoq o'rinlarini yaratish masalalari atroflicha muhokama qilingan. Qayd etilishicha, ayni paytda Toshkent shahridagi oliy o'quv yurtlarining 92-tasida yotoqxona quvvati 35636 o'rinni tashkil etadi. Bugungi kunda 27354 nafar talabaning yotoq joyi bo'yicha ehtiyoji qondirilgan. Ishlar zudlik bilan davom ettirilmoqda. Bundan tashqari, 2022-yilda davlat xususiy sheriklik loyihalari, oliygoh va byudjet mablag'lari hisobidan hamda investitsiya dasturi doirasida yana 30956 o'rinli 60 loyiha amalga oshirilmoqda. Jahongir Ortiqxo'jayev poytaxtning Yashnobod tumanida yangi bunyod etilgan Toshkent Index savdo ishlab chiqarish majmuasi hududida bo'sh turgan 10 ming o'rinli tadbirkorlik binosini bir hafta muddatda davlat xususiy sheriklik shartlari asosida talabalar uchun turar joyga aylantirishni taklif qildi. Mazkur taklif yig'ilish ishtirokchilari tomonidan ma'qullangan. Yig'ilish so'ngida oliy ta'lim muassasalari mas'ullariga zudlik bilan mavjud ehtiyoj bo'yicha ma'lumotlarni shakllantirish vazifasi berilgan.
O'zgidromet O'zbekistonga salqin havo oqimi kirib kelayotganini ma'lum qildi. Joriy yilning 10-12 sentyabr kunlari O'zbekiston hududiga Volgabo'yi hududlardan biroz nam va salqin havo kirib keladi. 10-12 sentyabrda respublika hududi bo'yicha ba'zi joylarda shamol 15-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar kuzatilishi kutilmoqda. 11 sentyabrda Surxondaryo viloyatida va Farg'ona vodiysi viloyatlarida shamolning kuchayishi ba'zi joylarda 20-23 metr sekundgacha yetishi mumkin. 11 sentyabrda Toshkent, Samarqand, Jizzax Sardaryo viloyatlarida, 12 sentyabrda Farg'ona vodiysi viloyatlarida biroz yomg'ir yog'adi. Respublikaning tog'li hududlarida yomg'ir yog'adi. Baland tog'larda yomg'ir qorga aylanishi mumkin. 11-12 sentyabrda respublika hududining katta qismida havo harorati kechalari 10-13 darajagacha, kunduz kunlari 25-28 darajagacha pasayadi. Ayollar ovozini o'xshatib odamlarni aldagan erkak toza shallaq chiqdi. Toshkentda 39 yoshli erkak ovozini ayollarnikiga o'xshatib, o'zini Moliya vazirligi, Oliy Majlis Senati mas'ul xodimi deb tanishtirgan va firibgarlik jinoyatini sodir etgan. Qayd etilishicha, sudlanuvchi jinoiy rejasini amalga oshirish uchun bir necha fuqarolarga qo'ng'iroq qilib, ovozini ayollarnikiga o'xshatib, o'zini vakolatli tashkilotlarda ishlovchi, xususan Moliya vazirligidan Zamira Baydullayevna, Oliy Majlis Senatidan Sayyora G'oziyevna ismli mas'ul xodim deb tanishtiradi. Surishtiruvlar davomida bu ismli shaxslar aslida yo'qligi, bu sudlanuvchining o'ylab topgan yolg'onlari ekanligi aniqlangan. Odamlarni ishonchiga kirib, ishga kiritib qo'yish uchun pul olganmiz. O'zimga olganim 2,5 ming dollar bo'lgan. O'lib ketishga ham tayyor bo'lib turibman, deya izoh bergan sudlanuvchi. Sud prokurorga so'z bergan paytda sudlanuvchi shoxin ko'tarib, og'ziga berkitgan narsasi bilan o'ziga tan jarohati yetkazgan. So'ngra unga tez tibbiy yordam xodimlari tomonidan birinchi yordam ko'rsatilib, u sud zalidan olib chiqib ketilgan. Sud boshqa kunga qoldirilgan. Shimoliy Koreya yadro qurolidan ogohlantirish maqsadida foydalanish to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Shimoliy Koreya yadro quroli to'g'risidagi qonunni qabul qilib, dushman kuchlari tomonidan hujum tahdidi yuzaga kelganda, ulardan ogohlantirish maqsadida foydalanishga ruxsat berdi. Kim Chen Inning aytishicha, KHDRning yadroviy maqomi endi ortga qaytarilmaydi. Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In Shimoliy Koreya parlamenti sessiyasida so'zlagan nutqida, mamlakatning yadroviy maqomi endi ortga qaytarib bo'lmaydigan ekanligini va mamlakatni yadroviy qurolsizlantirish bo'yicha muhokamalar endi mintaqaviy emasligini aytdi. Shimoliy Koreya hech qachon yadro qurolidan voz kechmaydi, dedi Kim. Unga ko'ra, yadro quroli Shimoliy Koreyaga mamlakat mudofaasini buzish va oxir-oqibat hukumatni ag'darish uchun bosim o'tkazayotgan AQShga qarshi turish maqsadida kerak. Erdo'g'on AQSh yo'q desa, Rossiyadan olamiz. Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'on AQSh F-16 qiruvchi samolyotlarini sotishdan bosh tortsa, Anqara boshqa davlatlarga, jumladan Rossiyaga murojaat qilishi mumkinligini tan oldi. Bu haqda Turkiya yetakchisi 9 sentyabr kuni juma namozidan keyin jurnalistlarga ma'lum qildi, deb yozadi TASS. Respublikachilar F-16 qiruvchi samolyotlarini sotishda Turkiyani qo'llab-quvvatlashlarini ochiq aytdilar. Umid qilamanki, AQSh bizni tushkunlikka solmaydi, chunki AQSh qiruvchi samolyotlarini sotayotgan yagona davlat emas, dedi davlat rahbari. Uning ta'kidlashicha, Buyuk Britaniya, Fransiya va Rossiya ham samolyotlar sotadi. Shuningdek, Turkiyaga sotish niyatida bo'lganlar ham bor.